Yana bazı bir narsalarga mulohazalar bildiraylik. Hozirgi hodisa voqealar jarayoni Navalniy haqida ozib yozib bir marta siyosiy maqola qo'ydim. Siyosiy maqolani hozir 500 dan oshiq odam ma'qulladi. 70 dan oshiq odam o'zining sahifasida ulashdi. LGBT muammosi bor birodarlar. LGBT muammosi butun dunyoda katta siyosatchilar pul tikayotgan masala. İnsanlarni o'sha demografiya statistikalariga ko'ra insonlarni qirish, ma'lum bir miqdorini yo'q qilish strategiyasini ishlab chiqqan strateglar bor. Ular LGBTga katta miqdorda pul tikkan. Nimaga? LGBTga ruxsat bo'lsa, odam ko'paymaydi. Bu bilan kasallangan jamiyatlar, davlatlar ko'paymaydi. Ko'paymaydi. Nimaga? İkkita erkak Nigeriyada nikohlanibdi. Nigeriyanın padişahı, oşa prezidenti, onu qamatibdi. Keyin aytibdi ki, agar farzand ko'rsalaring chiqarib yuboraman. Mutlaqo tabiatga zid hodisa. Tabiatga zid hodisa. O'zi maqsad shu LGBTdan orqasiga pul tikishdan ko'zlagan maqsad shu odamlarni yo'qotish. Ana shu siyosatni kuychilardan bittasi hozir Navalniy. Navalniy haqida maqola yozdim. Shu maqolani tagida meni Putin paras demoqlikka imkon qo'yganim yo'q. Boshqa joylarda ham shu haqida gap ketayotdi. Putin parasga o'xshatishyapti meni. Men Putin paras emasmanki, siyosat paras emasman o'zi. Lekin siyosatchilar bilan siyosatda gaplashaveraman. Qanday qaysi tomonga qarab ketyapti, siyosiy o'zan nimaga qaratilgan? Bunga men fikr bildirishga haqqim bor. Qo'shilmasang bor, qo'shilma Sardor Salim. Qo'shilma bor. Bilaman seni LGBT tarafdori ekanligingni. Musulmonlarni yomon ko'rishingni bilaman. Qo'shilma. Achiyapkan bo'lsa qalampir chayna, achchig'ini achchiq kesadi. Juda eplolmasan ko'zli qiz. U ham yaxshi bo'ladi. Uzoqni ko'ra olmaysan. Ha. Navalniy. Bitta o'rtog'im aytadi. Bu Navalniy o'zi yaki shu ishlarni qilyapti deydi. Juda sodda bo'lmaslik kerak. Navalniy qana qilib o'zi yakka bu ishni qila oladi? Qana qilib? Germaniyaga borib, Germaniyada Putinni eski qilgan hamma ishlarini informatsiyasini olib keldi. Qana qilib olib keladi u? Unga berishadi. Blockchain 7 million Bitcoin tashashdi bunga. Qatdan nimaga tashaydi unga? Nima keragi bor? Oddiy bitta huquqiy masalada Alisher Usmonovni yutqizib qo'ydi. Huquqiy masalasida tfu dedi Alisher Usmonov. Hech narsaga arzigani yo'q o'sha paytda. Bu oldindan tayyorlanayotgan edi. Bir paytda shu nima degan edi? O'zbek xalqi savodsiz xalq, Pushkinni ham tanimaydi degan edi. Endi Navalniy paraslar. Masalan, ha, Pushkinni bizga majburlab o'qitgan. Men Pushkinni bilaman. Pushkinni kapitan qizini o'qiganman. Pushkinning she'rlarini yodlaganman yoshligimda. Bilaman Pushkin, u Navalniy, tfu senga. O'sha paytda moda bo'ldi tupurish. Ekranlarga tupurib tashladi odamlar. Pushkinni taniymiz, lekin Pushkindan ko'ra ustun bo'lgan Navoiyni sen tanimaysan Navalniy. Navalniyga o'sha Biden chiqib olib Rossiyaga tahdid qilyapti. Aytayaptiki, Navalniyni qo'yib yubor, bo'lmasa haddingni bildiramiz, deyapti. Bu oddiy gap emas. Amerikaning yangi prezidenti birinchi bo'lib tashqi siyosat to'g'risida Navalniyni gapiryapti. Nima degani? Navalniy biziki degani. Biden birinchi bo'lib munosabatlar ichida LGBTga xayrixoh ekanligini, ularning huquqlarini himoya qilishligiga so'z berdi. Va'da berdi. Bu yoqdan Navalniyni himoya qilyapti. Nima deb o'ylashimiz mumkin? Qanday tahlil qilishimiz mumkin? Menga siyosatni umuman qizig'i yo'q, lekin Navalniy LGBT targ'ibotchisi. Boshqa narsalari ham bo'lishi mumkin, lekin o'sha siyosatga orqasidan qo'yilgan echki. Echki bu. To'g'ri qassobxonaga oldiga keladi, shunda burilib boshqa ko'chadan chiqib ketadi. Orqasidan kelgan odamni so'yiladi. Ha, bu meni siyosiy tahliliy fikrim.
Koşulsan koşul, koşulmasan narrada yur. Dedim. Ve benim maksadım bu siyasi postunu koyuştan maksad. LGBT tarafdarları içimizde kimler ekanligini hamin kadar bulsa da halka ko'rsatib qo'yishdi. O'sha maqolani tagini o'qing-da, o'shalarni tarafdorlari kimligini ko'rasiz. Ay, kimligini bilish yaxshi emasmi sizga? Yaxshi.